Son yıllarda aholini ijtimoiy himoya qilish tizimini takomillashtirish, ijtimoiy himoya sohasiga O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetidan ajratilgan mablag'lar miqdorini oshirish, qo'shimcha resurslar jalb qilish, ijtimoiy himoya dasturlari qamrovini kengaytirish va oilalarni og'ir hayotiy holatlardan olib chiqishga qaratilgan qo'shimcha mexanizmlar joriy etish yo'llarida izchil islohotlar amalga oshirilmoqda. 25-yil 2022-yilda O'zbekiston Respublikasining aholini ijtimoiy himoya qilish strategiyasini tasdiqlash to'g'risida prezidentimizning PF 175 sonli farmoni e'lon qilindi. Unda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida belgilangan maqsadlardan kelib chiqib, hamda ijtimoiy himoya sohasida tizimli islohotlarni izchil davom ettirish va yanada takomillashtirish, aholini ijtimoiy muhofaza qilish huquqlarini ta'minlash, davlat ijtimoiy yordami va xizmatlarni ko'rsatishda samarali idoralarga muvofiqlashtiruvchi tizim yaratish maqsadida quyidagilar joriy qilindi. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi aholisini ijtimoiy himoya qilish strategiyasi to'g'risida O'zbekiston Respublikasi aholisini ijtimoiy himoya qilish strategiyasining maqsadli ko'rsatkichlari to'g'risida hamda O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy himoya qilish strategiyasini 2022-2023 yillarda amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritalari ilovalarga muvofiq tasdiqlandi. Bunda farmonning 3-chi ilovasida O'zbekiston Respublikasi aholisini ijtimoiy himoya qilish strategiyasida yo'l xaritasi ishlab chiqilgan bo'lib, bunda davlat ijtimoiy yordam va xizmatlarini ko'rsatishda mahalla darajasida, ya'ni mahallabay tamoyil asosida ijtimoiy ishlarni olib borish mexanizmlari yo'lga qo'yish belgilandi. Jumladan, 2022 yil avgust oyidan boshlab Moliya vazirligi ta'kidida yuridik shaxs maqomiga ega bo'lmagan ijtimoiy sug'urta jamg'armasi tashkil etiladi hamda ushbu sug'urta jamg'armasi hisobidan byudjet tashkilotlaridan tashqari boshqa yuridik shaxs tashkilotlarida ishlovchi mehnat shartnomasi asosida oxirgi 6 oy davomida uzluksiz ish stajiga ega bo'lgan ayollarga 2022 yil 1 sentabrdan boshlab farzand tuqqanda davlat ijtimoiy sug'urtasi bo'yicha minimal xarajatlardan kelib chiqqan holda homiladorlik va tug'ish nafaqalari to'lanadi. Bunda xodimning ish staji 1 oygacha bo'lgan tanaffuslar mavjud bo'lsa, ushbu tanaffuslardan oldingi yoki keyingi ketma-ket oylarni stajini hisoblash asosida olinadi. Kelgusida mazkur davlat ijtimoiy sug'urtasi bo'yicha nafaqalarni ijtimoiy himoya registri davlat axborot tizimi orqali bosqichma-bosqich to'lash ham joriy etiladi. Mazkur yo'l xaritasining 17 bandiga asosan yana bitta yangilik yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan. Bunda 2022 yil sentabr oyidan boshlab mahallalardagi xotin-qizlar faollari tomonidan ijtimoiy xizmatlarni ko'rsatish sohasida ijtimoiy himoya registr axborot tizimida alohida mahalla ijtimoiy xizmat moduli yaratiladi va shu yilning oktyabr oyidan boshlab mahallalardagi xotin-qizlar faollarni Jahon bankining aholini ijtimoiy muhofaza qilish tizimini mustahkamlash loyihasi doirasida ijtimoiy himoya yagona registr axborot tizimi bilan ulangan maxsus planshetlar bilan ta'minlanadi. Bundan maqsad ijtimoiy nafaqa va moddiy yordam tayinlash tartibini soddalashtirish va mezonlarni doiraviy ravishda takomillashtirib borish hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.